Assalomu alaykum. Shu soatgacha dunyoda sodir bo'lgan ahamiyatli voqea hodisalar, yangiliklar va bayonotlarning qisqacha sharhi bilan an'anaviy tarzda tanishtirib borishda davom etamiz. G'azoda Isroilning tinim bilmas hujumlari natijasida har soatda 4 nafar bola o'lmoqda. G'azo sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, urushning 181 kuniga kelib qamal qilingan eksklavda qurbon bo'lganlar soni 33091 kishiga yetgan, 75750 kishi yaralangan. So'nggi sutka ichida Isroil qo'shinlari 5 ta ommaviy qirg'in uyushtirgan va unda 54 kishi halok bo'lib, 82 nafar odam yaralangan. G'azoda ochlikdan jon bergan insonlar soni 33 nafarga yetdi. Isroilning G'azo sektoriga hujumi natijasida o'ldirilganlarning 44% voyaga yetmagan bolalar. Hujumlar boshlangan 2023-yilning 7-oktyabrdan buyon G'azoda 14350 bola halok bo'lgan. Bu Isroil har soatda 4 nafar bolaning hayotiga zomin bo'layotganini anglatadi. G'azo sektorida ayni vaqtda 7000dan ziyod ayollar va bolalar bedarak yo'qolgan hisoblanadi. Ularning katta qismi vayron bo'lgan uylarning xarobalari ostida bo'lishi mumkin. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bolalar fondi UNICEF ma'lumotlariga ko'ra, 7-oktyabrdan buyon G'azoda 17000dan ortiq bola ota-onasining biridan yoki har ikkisidan ayrilib yetim qolgan. Yevropa Ittifoqi 2024-yilning so'ngiga qadar Rossiya prezidenti Vladimir Putin va Rossiyaning boshqa hukmron shaxslari uchun maxsus tribunal tuzilishini anons qildi. Bu haqda adliya bo'yicha Eurokomissar Didier Reinders Deutsche Welle kanaliga bergan intervyusida aytib o'tgan. Reindersning so'zlariga ko'ra, ayni paytda G'arbda turli xalqaro aktorlar bilan bu sud jarayoni haqida munozaralar bo'lib o'tmoqda va ikki asosiy variant ko'rib chiqilmoqda. Ko'p tomonlama kelishuv asosida xalqaro tribunal yoki Ukraina va Yevropa kengashi o'rtasidagi ikki tomonlama kelishuv asosida soddalashtirilgan yechim ko'rib chiqilmoqda. 2-aprel seshanba kuni Hagada Ukraina uchun adolatni tiklash konferensiyasi bo'lib o'tgan. Tadbirning asosiy yakuni Rossiyaning Ukrainaga qarshi jinoyatlari uchun maxsus tribunal tuzishni 44 davlat imzolagani bo'ldi. Imzolaganlar orasida Moldova va Gurjiston ham bo'lgan. Deklaratsiyada Vladimir Putinni qamoqqa olish uchun order bergan xalqaro sudning roli alohida qayd etilgan. NATO'dagilar Rossiyaga okupatsiya qilingan hududlarni topshirish evaziga Ukrainani alyansga qabul qilish masalasini muhokama qila boshlagan. Bunday variant alyans harbiylari tomonidan rad etilmayapti va hattoki informal muhokama ham qilinmoqda, deb yozadi Italiyaning La Repubblica nashri. Gazeta ma'lumotlariga ko'ra, bunday ssenariy hozircha ekspertlar tomonidan ko'rib chiqilmoqda, biroq u siyosiy nuqtai nazardan baholanmayapti. G'oyaga ko'ra, joriy harbiy mojaroni 2-chi jahon urushidan so'ng Germaniya hududi SSR va G'arb tomonidan bo'lib olingani kabi hal qilishdir. Biroq hozirga kelib Ukrainadagi urush bilan bog'liq barcha qarorlar shu yilning noyabrida AQSh prezidenti saylovi o'tib olgunicha muzlatib qo'yilgan. Rossiya ham ovoz berish natijalarini kutmoqda va Joe Biden bilan muzokara olib borishni istamayapti. Ukrainaning o'z hududlaridan voz kechish g'oyasi Donald Trump saylanadigan bo'lsa, yanada kuchayishi mumkin. Chunki Trump bungacha ham urushni tugatish uchun Ukraina o'z hududlaridan voz kechishiga majburligini ta'kidlagan. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy bunday gap-so'zlarni adolatsiz deb atagan. Uning so'zlariga ko'ra, Kiyev alyans a'zosiga aylanmoqchi, biroq NATOga a'zolik evaziga yerlarimizni topshirish adolatsiz muloqot. Bu sun'iy provokatsiya, degan u. NATO yetakchilari Ukraina mag'lubiyatga uchrash xavfi ostida turgan bo'lsa-da, iyul oyida o'tajak sammitda Kiyevni alyans a'zoligiga taklif etmoqchi emas, deb yozadi The New York Times. Xususan Ukrainaning ayni damdagi a'zoligiga AQSh va Germaniya qarshi chiqmoqda. Janubiy Koreya 2024-yildan boshlab Ukrainaga yordam sifatida 2.3 milliard dollar ajratadigan bo'ldi. Bu haqda Janubiy Koreya tashqi ishlar vaziri Cho Tae-yul xabar qilgan. Bundan tashqari, Janubiy Koreya NATO fondi orqali urushda yarador bo'lgan ukrainalik harbiylarni reabilitatsiya qilish markazlari uchun 12 million dollar ajratadi. Rossiyaning Orenburg oblastiga Sardoba suv omborining kuni tushdi. To'g'on yorilib, minglab uylar suv ostida g'arq bo'lish tahdidi ostida qolgan. Oblast hokimiyatining ma'lum qilishicha, eski shahar hududidagi ko'tarma to'g'on o'pirilishi natijasida suv oqib chiqa boshlagan. Orenburg oblastining Orsk shahrida suv bosishi mumkin bo'lgan zonalarda aholi turar joylaridan evakuatsiya qilingan. Suv bosishi mumkin bo'lgan zonada 4000dan ziyod xususiy uy-joylar bor. Ularda 10000ga yaqin inson istiqomat qiladi. Ular vaqtinchalik yashash joylariga ko'chiriladi. O'zi mustaqil ko'cha olmaydiganlar uchun avtobuslar tashkil qilingan. Ko'rsatuvimiz so'ngida yana bir muhim xabar. Turkiya Tojikiston fuqarolari uchun vizasiz rejimni bekor qildi. Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'onning bu haqdagi farmoni rasmiy gazetada e'lon qilingan. Bunga sabab IŞİD a'zosi bo'lgan tojikistonliklarning Moskvada terakt uyushtirgani bo'lishi mumkin. Eslatib o'tamiz, terakt uyushtirganlikda gumon qilinib ushlanganlarning 2 nafari Moskvaga aynan Turkiyadan uchib borgan. Turkiyaga oid yana bir muhim xabar. Turkiya ichki ishlar vaziri Ali Yerliqaya'ga ko'ra,
8 nafar shaxs Turkiya hududida bo'lib turgan shaxslar va kompaniyalar to'g'risidagi ma'lumotlarni Isroil razvedkasiga sizdirganlikda gumonlanib ushlangan. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimizning so'nggisi edi. Ko'rsatuvimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni, like bosishni va izoh yozishni unutmang. Dushanbada ko'rishguncha.